Dehqon tili bilan aytganda bu yilgi ob-havo o'z injiqliklari bilan sohada ilmga yondoshib ish tashkil etishni taqozo etmoqda. Shunday ekan, har bir fermer vaqtni qo'ldan boy bermay, ekinlarga o'z vaqtida ishlovini berishi, ularni agrotexnika talablari asosida parvarishlab, mo'l hosil olish paydo bo'lishi muhimdir. Oltinko'l tumanidagi Qadr Tekstil klaster mas'uliyati cheklangan jamiyati dala maydonlarida o'ziga sifatli ishlov berish chora-tadbirlari borasida seminar o'tkazildi. Dastlab seminar ishtirokchilari mineral otlar va biomahsulotlar ko'rgazmasi bilan tanishdilar. Shundan so'ng ularga sohaning malakali mutaxassislari tomonidan g'o'zani sifatli, bugungi kun talablari asosida kultivatsiya qilish, yerni yumshatish, hosilni mineral o'g'itlar bilan qanday tartibda oziqlantirish kerakligi tushuntirilib, amaliy tavsiyalar ko'rsatib o'tildi. Bugungi kunda ekilgan chigitlarni undirib olish hamda ushbu joylarda agrotexnik tadbirlar o'z vaqti o'tkazishga bag'ishlangan seminar o'tkazdik. Albatta bugungi kunda plyonka ostiga ekilgan paxta maydonlarimiz bugun 2 bar chimbar chiqargan holda oziqlantirishga yetib keldi. Yangi ochiq maydonga ekilgan chigitlarimiz ham bugun to'liq ko'chat unib chiqdi. Ushbu joylarda birinchi kultivatsiyani sifatli o'tkazish, ikkinchisiga rixlena, ya'ni chuqur chizil qilish hamda oziqlantirishga tayyorlash bo'yicha o'quv seminari tashkil qildik. Ushbu tumanda hamda mana bu hozirgi kunda hasharotlarga qarshi shira, tripis hasharotlari ham tushishni boshladi. Shularga qarshi o'zimizni tavsiyalarimizni berdik. Fermerlarga ma'qul tushdi. Birinchi oziqlantirishda fermerlar bilan bir narsaga kelishib oldik. 300 kg'dan amofos o'g'iti, 250 kg'dan karbamid o'g'iti hamda 50 kg'dan kaliy o'g'itlari bilan birinchi oziqlantirish o'tkazish tadbirini kelishib oldik. Shuningdek, tadbirda tumandagi sektor rahbarlari, qishloq xo'jaligida yetarli tajribaga ega xodimlar mazkur yo'nalishda har daqiqadan unumli foydalanib, o'g'itlash ishlarini kechiktirmaslik borasida alohida ta'kidlab o'tdilar. Seminar yakunida Qadr Tekstil klaster mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan massiv rahbarlarini rag'batlantirish maqsadida 3 million so'm miqdorida pul mablag'lari ajratildi.